Oxirgi kunlarda polis Mazor Sharif shahriga kirish yo'llarida mototsikllarni to'xtatib, hujjatlarini tekshirayotganiga guvoh bo'lasiz. Hujjatsiz mototsikllar o'sha yerning o'zida egasidan olib qo'yiladi. Maqsad shaharda jinoyatchilik, ayniqsa o'g'irliklarning oldini olishdir. Bir tadod Mazor Sharifliklar bu kombayn ortidan vaziyat ancha yaxshilandi deyishadi. Bir shahrivand xohlaydiki, ehsos amniyat oromishga zindagilik qilsa, bu mototsikllar bois bo'ladiki, bu amniyat oromish o'rtadan ko'tarilsa. Oli toza bir iqtomki qo'mondonlik balq qilibdi, xeyli bir iqtom nekdi. Oli shu taqriban bir o'riz bo'ladi shu ishni pesh olgan. Shundan beri gitta shu nimalar kamigan hamma. 63 yashar Abdusattor Mazor Sharif shahrining jodalaridan birida qovun sotadi. Abdusattorga ko'ra, polis musodara etgan mototsikllarni qaytarib bermasa, sharda o'g'irlik butunlay yo'qolishi mumkin. Agar o'shani hammasini yig'sa, bahxudo bexi sharga bir suvlat, bir oromchilik tuzaladi. Hammasini yig'gan emas, hammasini agar yig'sa bexi yaxshi bo'ladi. O'tgan 2 hafta jarayonida Mazor Sharif shahri va uning atroflaridan katta sondagi asnodsiz mototsikllar yig'ishtirilgan. Polisga ko'ra, shahar asnodsiz va bepalit mototsikllardan tozalanmaguncha bu jarayon davom etishi mumkin. Bu barnomada mingdan ortiq mototsikl yig'ishtirilgan. Buni davom etamiz va bu bilan Balx viloyatida amniyat vaziyat yaxshilanishiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Hujjatsiz mototsikllarni musodara qilish chorasi ilk bor o'tkazilgani yo'q. Butun mamlakat bo'ylab mototsikllarda amalga oshirilayotgan jinoyatlar oshkani kuzatiladi. Polisning aytishicha, jinoyatlarning qariyb 90% beasnod vositalar orqali amalga oshiriladi. Shu sabab boshqa viloyatlarda ham bu kabi choralar yo'lga qo'yilgan. Jumladan Mazor Sharifda ham avval bunday amallar qo'llangan. Ammo ko'rinishchi, muammo vaqt o'tishi bilan yana qaytib kelmoqda. Buning oldini olish uchun polis samaraliroq yo'lini ishlab chiqishiga to'g'ri keladi. Hayot Shayboy, BBC, Mazor Sharif.